Мен Басра шәһәрге өткен елге қоттылықтар ортада кім тұрғанын өргеніш үшін келдім. Біз коронавирус бошлангенден кейін Ирокқа келген кем сонлы хорыжиклармыз. Біздің елде полиция тоқтатты. Ва қауіпсіздігіміз борасында қошымша маслахат берді. Бізді 8 қатты құрылынған адам қорықлап барыатқанға қарамастан, қауіпсіздігіңізден хавотырдамыз дейді олар. Шұндан аңладым ки, бұл шәһәр полицияның тола назараты осыда емес. Басра Ирок жанобдагы шәһәр. Аксар аҳолиси шия бўлган бу шаҳар қўшни Иронга қаттиқ боғланган. Ирон шия ислом маркази ва бутун Ироқда сиёсатчилар ҳамда қуронли гуруҳларни дастаклайди. Сунни, шия, курд, язиди ва яҳудилар биз ҳаммамиз биродармиз. 27 яшар Лодия ўзи туғилиб ўсган Басрани ташлаб кетишга мажбур бўлган. Norozilik namoyishidan keyin Lodiya o'ziga qarshi suiqasddan omon qolgan. Biz hukumatni o'zgartirishga chaqira boshladik. Talablarimiz Iroqni nazorat qilayotgan ayrim qurolli guruhlar uchun tahdid edi. Basra o'shanday guruhlar makoni. Lodiyaning 5 safdoshini o'ldirishgan. While we've been here, we've heard a lot of talk. Biz bu yerda bo'lganimizda qurolliklar tuzgan faollar o'lim ro'yxati haqida juda ko'p gaplarni eshitdik. Va bir manbamiz bizga bu ro'yxatni yubordi. Ro'yxatdagi ayrim faollar allaqachon o'ldirilgan. Unda Iroqning 9 shahridagi 35 erkak faol nomi keltirilgan. Bu ro'yxatdagi kamida 3 inson nishonga olinganini tasdiqlata oldik. Bu ro'yxatni go'yoki Katayib Hizbulloh degan shia guruh tuzgani aytildi. Ammo mamlakat bo'ylab bunday guruhlar soni ko'p. Biz faollar o'lim ro'yxati haqida Basra politsiyasi rahbari Abbos Najim Allamidan so'radik. Qotilliklar hamma joyda ham ro'y beradi. Iroqda ham, Amerikada ham, Germaniyada ham. Bizga basralik faollar qurolli guruhlarni tanqid qilganimiz uchun bizga o'lim tahdidi bo'ldi. Shundan keyin Basrani tashlab qochdik deyishdi. Yo'q. Hech ham unday emas. Biz buni qilgan jinoyatchilarni hibs qilyapmiz. Bu qurolli guruhlarga bog'liq emas. Shu vaqtgacha hukumat faollar qotilligi uchun biror kishini javobgarlikka tortmadi. Katayib Hizbulloh guruhi ham BBC savollariga javob qaytargani yo'q. Response from Katayib Hizbulloh. Rumit Navai, BBC.